Hammaga salom bolalar, sizlar bilan har doimdek Astro PUBG kanali. Dostlar, bugungi videomizda yangi qo'shilgan dastajina titulini olishni o'rgataman. Demak, videomizni ko'rishga tayyor bo'lsangiz, kanalimizga obzatli obuna bo'lib, videomizga bittagina like bosib qo'ysangiz, men juda ham xursand bo'lardim. Mana bo'ldi, o'yinni boshlab yubordik. Birinchi dastajinamizning birinchi missiyasi bu eventga tushish edi. Biz hozir Yasnopoliyani eventiga tushyapmiz. Tushganidan so'ng azincha otishamiz. Shu bahonada sizlar ham event ko'ra olasizlar. Klon qilish va boshqa jarayonlarni ham ko'rsatib o'tganmiz. Muhim bo'ldi, sizlar ham eventga tushinglar, otishinglar. Azincha bo'lsa ham keyin o'lib ketsalar ham bo'ladi. Ikkinchi jon beradi. Ikkinchi jon olganimizdan keyin birinchi dastajinaning ikkinchi missiyasini bajarishni ko'rsataman. Endi esa bo'ldi, azincha otishganimizni ko'rasizlar va birinchi dastajinamizning birinchi missiyasi bajarilgan bo'ladi. Xuddi mana shunaqa qo'lni qizitib olganimizdan keyin event aylanib ko'raman degan paytda mana bir chiqib qoldi va akimga headshot berdim va debit qilaman degan paytda yaramas sherigi kelib meni otib yubordi. Birinchi nokimni debit qilaman deyotgan paytda bu brat ko'rmay qoldim. Ko'rganimda buni ham otardim, otish ehtimolim bor edi. No, lekin mayli, biz otishga tushmaganmiz, dastajina missiyasini bajarishga tushganmiz. Demak, bo'li dastajinaning ikkinchi missiyasi. Bu ikkinchi missiyasi katana qurolini qo'lga olish. Birinchi evetga tushgan paytimizda ham katana qurolini boya qo'lga olgandim. Bu hisobga o'tadi. Shuning hisobiga birinchi dastajinaning ikkinchi missiyasi ham hisobga olindi. Endigi qiladigan ishimiz esa ya'ni tug'ilish joyiga borish. Buning uchun chiqib o'zimizni portlatib olsak yoki qo'rsak ham bo'ladi, muhimi o'lishimiz kerak va biz tug'ilish joyiga boramiz va tug'ilish joyida nima qilish kerakligini videomiz davomida tushunib olasizlar. Agarda videomiz sizlarga yoqayotgan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lib, videomizga bittagina like bosib qo'ysangiz juda ham xursand bo'lardim. Bu albatta kanalimiz rivoji uchun juda ham katta foyda bo'ladi va sizlar uchun ham foydali kontent qilib turamiz. Mana bola ko'rib turganlaringizdek, birinchi dastajinaning 3-chi missiyasi tug'ilish joyiga kelish edi. Biz keldik, bu yerda kill qilsak ham shunaqa ziyon yo'q, kill qilmasak ham ziyon yo'q. Demak, bu bola birinchi dastajinaning eng oxirgi missiyasi edi. Buni ham bajarib oldik, sonomon. Va endi qiladigan ishimiz esa mana bu yashil chiqish joyiga borib, kartaga qaytib va o'zimizni portlatib yoki qo'rishimiz kerak bo'ladi. Nastroykadan chiqib kelsak, dastajina missiyasi o'yin tugunchi yozilmaydi. O'zimizni grant yoki multiple yoki qo'rsak, dastajina missiyasi bajariladi. Mana bola ko'rib turganlaringizdek, birinchi dastajinamiz bajarildi. Undagi missiyalar ham to'liq bajarilgan. Birinchi missiyamiz eventga tushish, ikkinchisi katana qurolini olish, uchinchisi qayta tug'ilish joyiga borish edi. Hammasini to'g'ri bajardik va dastajinaga 30 plus ochko oldik. Mana endi bola keyingi dastajinaga o'tamiz. Mana endi bola keyingi dastajinaga o'tamiz. Bu dastajinaning 3-4 urveni bor ekan, ya'ni 1-chi urvenga chiqish uchun katana qurolida 1 ta kill, 2-chi urvenga chiqish uchun katana qurolida 20 ta kill, 3-chi urven titul beradigan urvenga chiqish uchun esa jami hisobda 50 ta kill qilishimiz kerak ekan. To'g'risini aytsam, buni qilishda juda ham qiynaldim. 5-6 matchdan keyin oson yo'lini o'rgandim. Bu oson yo'lni sizlarga aytishimdan oldin obzatli kanalimizga obuna bo'lib, videomizga bittagina like bosib qo'ysangiz juda ham xursand bo'lardim. Tasavvur qiling, sizning qo'lingizda katana quroli va raqibingizning qo'lida 10-16 siz solo protiv squad tushgansiz yoki solo protiv duo tushgansiz. Bunda sizda katana quroli bilan odam o'ldirish foizi juda ham past bo'ladi. O'shaning uchun bo'ldi, solo bo'lib o'ynasangiz anchagina katana qurolida kill qilishlar mumkin. O'yin boshlanmasdan oldin mana buni qarab qo'yamiz. Agar donatorlar bo'lsa, indamay chiqib ketamiz va yana match boshlaymiz bo'ldi. Buni sizda ham xuddi shunaqa donatorlar bo'lsa, chiqib ketamiz. Toki sizning oldingizda qanaqadir donator yoki titulli bor odam bo'lmaguncha o'yinni qaytadan boshlayveramiz.
va bot serverga tushganimizdan keyin o'yinni mazza o'ynaymiz deb bemalol bitta matchda 10 ta 15 ta kill qilishlar mumkin va endi esa bo'lsa sizlarga o'zimni o'yinimni qo'yib beraman. Katana qurolida qanday qilib odam o'ldirganlarimni bemalol ko'rishlar mumkin va videomiz oxirida esa sizlarga kichik yangilik bor. Videoni o'tkazmagan holda bemalol ko'rishlar mumkin. Videomizni o'tkazmasdan ko'rgan hammaga rahmat. Qanaqadir savollar bo'lsa, kommentariyaga yozinglar, javob beraman. Kanalimizga obuna bo'lish va videomizga bittagina like bosib qo'yish sizdan chiqmasin. Keyingi videolarda ko'rishguncha sizlar bilan Astro PUBG kanali bo'ldi.